Любой spirali 5 kungacha jinsiy aloqa mumkin emas, og'ir yuklarni bir haftagacha ko'tarish mumkin emas. Og'ir nimadir qilsa, spiral siljib qolishi mumkin. Bugun hozir spiral qo'yish texnikasini qilamiz. Oldin murojaat qilgan edilar, tekshirdik, davoladik, обработкаlar oldilar. Mana endi hozir hayz kunida bularga spiral qo'ymoqchimiz. Spiralni demak bular bilan maslahatlashgan holatda va UZI natijalariga ko'ra dumalog'ini qo'yishni tavsiya qildik. Bachadon bo'yni bilan razmeri 9 cm gacha chiqdi. Endi mana bitta spiralimizni mana dumaloq hech qayerga tegizilmagan holatda mana shu shkalani 9 gacha qilamiz va shunda biz aniq spiral oxirigacha yetib borganini ko'ramiz. Любой spirali 5 kungacha jinsiy aloqa mumkin emas, og'ir yuklarni bir haftagacha ko'tarish mumkin emas. Hozir bachadonni demak bo'yni ochiqroq bo'ladi hayz vaqtida va aynan mana shunaqa paytda agar og'ir nimadir qilsa, spiral siljib qolishi mumkin. 10 kundan keyin kontrolni UZI kerak bo'ladi. Spiral qo'yishdan oldin do qilamiz. UZI, ya'ni bachadonni holatini ko'rish uchun bachadon bo'yni o'lchamlarini, tuxumdoni kistalar yo'qmi, bachadonni ichida qon qolib ketmaganmi hayz vaqtida deb ko'riladi. Spiral qo'yilganimizdan keyin albatta sразу же kontrolni UZI qilamiz. Bachadonga yaxshi joylashdimi yo'qmi deb. Prям mana ko'rinib turibdi, prям tubida turibdi. Oppoq bo'lib ko'rinib turibdi.